10 ta negr bola tushlik qildi qo'qqisdan. 10 ta negr bola tushlik qildi qo'qqisdan. Biri qalqib ketdi, birdan qoldi 9 ta. 9 negr bola uxlab qoldi bir pasda. Uxlab qoldi bir pasda. Biri qaytib uyg'onmadi, qoldi 8 ta. 8 negr bola qo'msab qoldi sayrni. Lekin qaytmadi biri nasiya qilib xayrni. 7 negr bola bir kuni o'tin yoribdi, bir o'zini chopib 6 bola qoldi. Endi sanoq bo'yicha o'yin davom etaveradi. 6 negrvachcha ari ilin kavlashdi, ari chaqib bittasini 5 ta qolishdi. Ari chaqib bittasini qoldi 5ovlon. 5 ta negr sut o'ynab bir kun kurortda o'limga hukm bo'ldi biri. Qoldilar 4 ta. 4 ta negr cho'milgani dengizga bordi. Ammo to'rga tushib biri 3 qoldi. Mana hayvonot bog'iga bordi 3. Birin ayiq g'ajib qo'ydi, qoldi 2. Birin ayiq g'ajib tashlab qoldi 2. Biroq so'nggi negrvachcha boqib uzoqqa, boshginasini hasratini tiqdi sirtmoqqa.